Salom qizlar, bugun men sizlarga andijonlik qizimiz zakaz qilgan sarpasitlarni obzor qilib bermoqchiman. Qizimiz mening ободок larim, diademalarim rosa ham chiroyli bo'lsin, hammadan ajralib tursin deganliklari uchun birinchisiga shunaqa oq ободок ni zakaz qildilar. Buni hattoki to'y kuni taqsangiz ham juda ham chiroyli turadi. Bu ободок ni ishlashda mayda метражный toshlardan foydalanganmiz. Taqqaningizda juda ham yaltillab turadi. Keyingisiga esa shunaqa розовый kapalakchali ободок zakaz qildilar. Bu ободок imiz hamma kiyimlar bilan tushib ketaveradi. Undan keyingi ободок imiz esa shunaqa bug'doylik, ko'k ободок bo'lib, havorang ko'k ободок bo'lib, toshlari ham juda ham chiroyli chiqdi. Нежненько зрей lari bilan yasab berdik. Bilasizlar, qizlar, men har bitta yasab bergan ободок imga зрей larni подарка ga qo'shib beraman. Qizimiz esa, "Opa, qizil kiyimlarim ko'p, shunga shunaqa qizil ободок ham yasab bering", dedi. Bu ободок imiz shunaqa shisha ko'zli toshlar bilan ishlangan bo'lib, зрей larni ham o'ziga moslab, chiroyli qilib yasab berdik. "Opajon, bizda to'y kuni nikoh qilayotgan vaqtda shunaqa hijob o'raymiz, o'shanga mos chiroyli hijob bilan taqiladigan ободок ham qilib bering", dedi. Biz shunaqa oq ободок ni qilib berdim. Bu ободок imiz o'rangan va o'ramagan qizlarimiz uchun birdek to'g'ri kelib ketaveradi. Bu ободок imizga ham shunaqa зрей larni o'ziga moslashtirib, chiroyli qilib qo'shib berdik. Bundan keyingi esa bizda bittagina жулитка yetishmayapti, shunaqa qizil жулитка li do'ppicha tanladi. Buni gullari, har bitta narsasi, aksessuarlari qo'l mehnati bilan o'z qo'llarim bilan yasaganman. Juda ham taqqanda chiroyli turadi. Bu жулитка mizga moslab shunaqa зрей larni qo'shib berdik. Sarpasitimizni narxi qancha bo'ldi deb o'ylaysiz? Kommentariyada yozib qoldiring.